Assalomu alaykum, muhojiratda yashayotgan barliq Uyg'ur qarindoshlar. Tahir Emin apandi Uyg'urlarning yot millatlar bilan aralashma nikohlanishi haqida bir qancha savollarni o'tirib qo'yibdi. Bu dialog temasidagi yozmalarimda o'zimning shaxsiy fikrimni emas, boshqa millatlarning Uyg'urlarning taqdiri haqidagi qayg'ularini Uyg'ur jamoatiga sunaman. Shundaqla savol orqali ko'pchilikni tema haqida fikr qilishga undayman. 2-3 yildan beri nurg'un chet ellik kuzatuvchilar mendan mundaq savollarni so'radi. Uyg'urlarning, bo'libmi qiz ayollarning chet ellik jumladan amerikaliklar, qora turklar, pokistonliklarga ko'plab yotliq bo'lishi, Uyg'ur millatining mavjudlik istiqboliga qanday ta'sirlarni olib keladi? Birinchi nuqta. Oldi bilan buning aralashma nikohning xeylilar umlashganligini bilishimiz kerak. Türkiye, Avstraliya, Amerika, Yaponiya qatorliq joylarda bu bargan seri umumlashishga qarab mangmoqda. Bir italiyalik tadqiqotchi Uyg'urlarning muhojiratda boshqa millatlar bilan to'y qilib, nihoyat baxtiyor yashayotganligiga oid 40 parcha Instagram hisobotini avatibdi. Buning ichida qora tanliklar, arablar, turklar, oq amerikaliklar, pokistonliklar hamma millatdan kuyovlar bor bo'lib, qizlar nihoyat baxtiyor ko'rinadi. Amaliyotda Instagram qo'llanmaydigan Uyg'urlar texmi ko'p. Bular minglagan misollarning bir qismi bo'lishi mumkin. Biz anglashni xohlamasaqmi, aralashma nikoh hozir muhojirat nufusimizning muayyan persentini tashkil qiladigan darajaga yetganligini inkor qilg'ili bo'lmaydi. Undaqda ikkinchi nuqta. Aralashma nikoh Uyg'ur millatining kelgusi mavjudligi uchun bir ijtimoiy masalami yoki odatdagi bir normal hodisami? Vatandagi Uyg'urlarning majburiy Xitoylarga o'ylantirish orqali Uyg'ur millatini yo'q qilmoqchi ekanligini, uning amalsiz shundoq bo'layotganligini tushunamiz. Ammo erkin dunyodami Uyg'urlarning chet elliklar bilan ko'plab turmush qurayotganligiga shohid bo'layotimiz va anglayotimiz. Undaqda yotlar bilan to'y qilish Uyg'ur millatiga osiylik qilganlik bo'lamdi? Yoki ular bilan turmush qurish Uyg'ur millatining yo'qolishini tezlashtirganlik bo'lamdi? Uchinchi nuqta. Agar aralashma nikoh Uyg'ur millatining kelgusi uchun ziyonli deb qaralsa, uni qanday tizginlash kerak? To'rtinchi nuqta. Agar krizis ichidagi Uyg'urlar boshqa millatlar bilan xohlagancha to'y qilsa bo'ladi deyilsa, undaqda ular qurgan oilada Uyg'urlikni saqlag'ili bo'lamdi? Ularning farzandlari qaysi millat va madaniyatga tava bo'ladi? Agar saqlag'ili bo'lsa, qanday saqlab qolg'ili bo'ladi? 5-nuqta. Agar krizis ichidagi Uyg'urlar boshqa millatlar bilan to'y qilmasligi kerak deyilsa, bu ularning shaxsiy erkinligiga daxli tarus qilganlik bo'lmamdi? Boshqa millatlarga qarata irqchilik qilganlik bo'lamdi? Yo'q. 6. Bu masala haqida Uyg'ur jamoat arboblari bu masala haqida oshkora maydon ifodalaydigan yoki qo'llaydigan yoki qarshi turadigan bir davr keldimi? Yoki nim bo'lsa, bizning korimiz bo'lmasligi kerakmi? Bu Tahir apandimning bu qo'yayotgan savollarimi, men shu muhojiratga chiqib 3 yildak nikoh xizmatini qilish jarayonida bular har doim mening mukallam piqirab turgan savollar. Hem bu to'g'riliq boshqalar bilan nurg'un qatim o'rtoqlashgan bo'ldim. Men bu yerda endi bu savollarning hech qaysini mutlaqlashtirib, inkor qilib, men hech kim deyamayman bu hodisalarni. Chunki bu shaxsga tegishli hodisalar. Endi yana nurg'ulgan ichimizda cho'nglar bor, psixologlar bor, ham Muşta ahvoldan bevosita bishidan kechirgan, boshqa millatlar bilan to'y qilgan, nima uchun to'y qilib qolganligini o'zi bildiganlar bor. Hammasininki fikrlarini anglab biqishimiz, kuzatib biqishimiz zarur. Hamma necha yil yaqin shu nikoh to'g'riliq xizmatlarda to'plarda bo'lsin, Facebook yuzida bo'lsin, o'zimning YouTube kanalimda bo'lsin. Bu xizmatlarni qilgan keyin har holda menga bu to'g'riliq uchur ta'minlaydiganlar jiq hamdi. Men biroz ko'proq uchurlarga ega bo'lma. Bunun içinden ikkili ishni misal qilib beray. Biri mushu Yevropada yashayotgan biri bor, to'ylashishni o'ylab Uyg'ur xonim qizlari bilan to'y qilmoqchi bo'lgan.
Arada bir ayol bilan to'y qilgan bolasi bor. Endi manga o'xshash chet elda u men bilan o'xshash bir azobni chekayotgan bir ayol. Men mushu ayolga egi chiqsam, bolasiga egi chiqsam, Alloh taolo egan vatanda meningki ayolimga, bolamga egi chiqishi mumkin degan hissiyat bilan to'y qilganda, lekin bular yaxshi o'tmay bir yildan keyin ko'ngilsizlik bilan ayrilib ketgan. Ayrilib ketgandan keyin endi bu er yana bo'ytaq yashab xizmat jarayonlarida bir chet ellik qiz bilan tanishib qolgan. Do'stlarcha o'tib, u qizingki bu Uyg'urni yoqtirib qolganlik sababidan gap so'zlardan ma'lum bo'ldi-ku. Liqamda o'zaro bularda biroz qiziqish paydo bo'lganda, shu bu yigit ularning uyiga borgan, uydagilar shunday yaxshi kutib olgan, ham u oila tarbiyasimi yaxshi. U qiz asli burun xristian dini ishkantoq, yaqinda islom dinini qabul qilgan. Oilasidagilardan birga yashaydi. Apisi davomli qiziq tomoq etib berdi-ki, ammo apisi o'zining ayrim tomoq yegisi kelgan vaqtda uning qozon qumichi ayrim o'zi uchun etib yeydi-ki, boshqa vaqtda qiziga etib berdi. Oilada har ikki taraf bir-birisining diniy ko'z qarashini shunda hurmat qildi-ki. Mush narsalarmi bu o'g'ilga ta'sir qilibdi. Masalan, bizning Uyg'ur jamiyatimizda bo'lsa, diniy ko'z qarash emas, ikki dinga mavjud mansub bo'lishimiz emas, odatdagi biz bir ko'z qarashlarimiz o'xshamay, bir tanlashlarimiz o'xshamaslik sababidanmi cho'nglar yoqtirmaydigan, ya'ni qarshi taraf nurg'ulg'an narsani o'ziga to'saq qilib olgan ahvollar bo'lg'achqa, ma bir xil erkin, dindan erkin bo'lish, chunki oiladagilarning majburlamasligi bandek narsalar bir xil rohat tuyg'u beribdi-da. Shunga men dedim, albatta shunday bo'ladi. Ve o qizning unda qilishini xato, Uyg'urlarning bizning shunday qilishimizni jaholat deb bunda hukm qilmayman. Chunki siz shu qizvolni erkin dunyoda, eng ichilgan holda, nimaning qandoq emaslik mohiyatni tushungan holda, shu davlat 50 yil erkin mustaqil bo'lgan bo'lsa, 100 yil erkin mustaqil bo'lgan bo'lsa, Uyg'ur ayollarining mustaqil bo'lgandan keyingi 50 yildan keyingi Uyg'ur ayollari silishtiring dedim. Chunki bir davlat o'z mustaqilligini qo'lga olgandan keyin u butun vaqtini, zehnini, ma'rifini, hammasini o'ziga tava bo'lgan puhralarini tarbiyalashga qaratadi. Ularning ingini o'stirishga, ingini saplashtirishga, masalaga bo'lgan ko'z qarashini yuksak qilishga, hisobda sapasini o'stirishga mablag' soldi, ham butun tarbiyalash shu nuqtada ilib berildi. Ham inson intayin erkin yashaydi. Hammasini xohlagancha tafakkur qila oladi, xohlagancha fikr qila oladi. U hech qanday yerga borgan cheklimaga uchramaganligi uchun, u cheklimasiz hayoti bo'lganligi uchun u o'zi eng yaxshi ko'rgan narsani qo'g'dashga va shuni o'rganishga zehnini, vaqtini ajrata oladi. Bizning undaq emas. Biz bekjiq to'salg'ular, bekjiq ozdurishlar, yo'qotishlar, uni kaynimizning zehnimizni, vaqtimizni upritadigan ishlar bekjiq. Biz ashundaq narsaning ichidan qutulib chiqib, ya'ni o'zimiz uchun o'ylashimiz. Undaq bo'lgankin, bizning masalani tahlil qilishimiz anak erkinlikda mustaqillik yashayotgan davlatlarniki o'xshamaydi. Shunga ularning fikr qilishiga mandek bizdek asoratda jaholatda qolgan ayollarning fikr qilishini silishtirib baho bersangiz xatolisiz. Agar bizmi ashundaq bo'lsak, har qanday ilg'or millatdan biz ilg'or bo'la olamiz. Chunki bizning bir narsani o'rganishimiz, ilg'or narsani qabul qilishimiz tez, biz aslam ingimiz uchuq bir millat, kichikli bir silishtirma. Bizningki tilimiz shunday yumshoq. Bu tilimiz yumshoq aloyligi u ingimizning uchuqligiga men nisbat qilmadim. Lekin bizning bir narsani qabul qila olishimiz, o'zlashtira olishimiz tez. Fikrimiz o'tkir. Masalan, biz har qanday tilni o'rgansak, xuddi shu tilning o'zining odamidek so'zlay olamiz. Ba'zilar
ningki farq qiladi, lekin ko'pincha odamning farq qilmaydi. Bunda boshqaga qarab anglasa, cho'qim shu millat gap qiladi deb o'ylaymiz. Lekin Uyg'ur tilini o'rgangan shunda jiq millatlarmi hech zamon Uyg'ur tilini biz Uyg'urdek unda o'z millatdek so'zlayolmaydi. Biz boshqa millatning naqshlarini aytsaqmi, voyiga yetkazib, ohang, udar, intonasiya hammani o'xshash chiqara olamiz. Boshqaga qarab anglsak, ash millat aytyotamdi. Nima aslidagi naqshchi aytgan o'xshash ayta olamiz. Bizning naqshlarimizni nurg'unlar aytib baxti. Ya tili kelmaydi, ya ahangning bir yerlari yetmaydi. Bizda ashundaq bir afzallik bor. Agar biz mustaqillikda, erkinlikda o'zimiz xo'ja bo'lishni yazsak, biz har qanday millatdan ilg'or, isil yashay olamiz. Deganlarni tushuntirib, andikeyin nim dedim. Siz ash millat qizini bir xil hurmat ko'zingiz bilan qaraysiz, tushunish ko'zingiz bilan qaraysiz. Ey, ikkimiz ikki millat bo'lsaqmi, masalan munda muomala qilib, mundaq qilib suyunish ko'zingiz bilan qaraysiz. Masalan, keyin kunlar ashuna to'y qilib qolsangiz, har ishga yo'l qo'ysiz. Ey, meningki o'zimning millatim emasmi? Men mening bunda qilsam, bunda tushunib qolarmi? Bunda qilsam, bunda deb qolarmi? Uning uchun mening yaxshi ta'sir qoldiray. Ey, ikkimiz o'xshashmaydigan bo'lsak, buning tafakkur bundaqda, meniki o'xshash uchun to'g'ri tushunay. Ey, men tomoqni etamisa, bu Uyg'ur ayol bo'lmasa, buni to'g'ri tushunay deb, ashning har bir ishining Uyg'ur bo'lmaganligi uchun Uyg'ur bo'lmaganlik nuqtasidan chiqib turib to'g'ri tushunsiz. Masalan, keyin kunda oil tutib qolsangiz. Shu tushunishni mana Uyg'ur ayollariga bering dedim. Hey, mushimi menga o'xshash azob chekayotgan ayol. Ey, bo'pti, men shuning uchun ozroq badal to'lsam, er kishi nima ish qiladi? Ayol kishini qo'g'daydi, uning uchun badal to'laydi. Ha, ma tomoqni etamaganmiz, bo'pti, men yordamlashay, bir qatim tuzuq as, ikkinchidan muvofiq eta. Men mundaq qilay. Osh chetdanlikni tushungan, shuningga bergan barliq kengchilik tushunish hissiyatini Uyg'ur ayoliga bersangiz, uningdan texim go'zal uy tutib ketalaysiz, dedim. Bu birinchi. Endi qizlarga nim dedim. Qizlarmi bilan paranglashib qolmiz. Ular deydiki, o'xshash bir narsa bor bu yerda. Yot millatningki tushunishi, qo'llashi, muomala qilishi biroz ixtiyoriy. Ongayndan saviyasi, sapasi, jihatlardan yuqori ko'rdi ekan. Yan birisiga endi shu yerlik millat bo'g'anligi uchun yoki shu yerlik davlatdagi odam bo'g'anligi uchun biroz bexatar his qildi ekan o'zini. Shu nuqtalardan dedi. Men dedimki endi bu bexatarlik tuyg'usi vaqtliq bo'lgan bilan hozirgi sizning his qilganingizdagi bexatarlik tuyg'usi vaqtliq dedim. U mangulik bexatarlik emas. U mangulik bexatarlik siz bilan o'xshash tafakkur qila oladigan, siz bilan o'xshash tarixi bor. Siz bilan o'xshash o'tmishi bor. Sizga o'xshash bir ochiqni chekkan odam sizga beralaydi. Ular sizga vaqtliq hozirgi nimada bizning uchrayotgan shu chatal hayotimiz uchrayotgan ezilishlarga nisbatan sizga yesdoshlik tuyg'usidan sizga bir bexatarlik bergan bilan, ammo oila kirsiz vaqtning uzargandan keyin bu yesdoshlik tuyg'usi tugab ketgan vaqtda siz aşı millat bilan o'rtaq g'oya, o'rtaq nishon, o'rtaq tarix, o'rtaq madaniyat, o'rtaq kelib chiqish asosida yashaysiz. U vaqtda sizda uning bilan undaq o'rtaqlik bo'lmagan keyin bo'lgan turmushingiz da lazzat bo'lmaydi, o'rtaqlik bo'lmaydi, zeriksiz. U vaqtida ayrilib ketay desangiz, Uyg'ur jamiyatininki bisimlardan ansiraysiz. Ham o'zingizni xato talashingiz e'tirof qilgingiz kelmaydi. Masalan, Uyg'ur bilan to'y qilib, Uyg'urdan ayrilib ketsangiz, hamma xato talash qilibdimi deb meydangizni kelib o'tirga chiqa olasiz. Normallik bo'ldi. Lekin chatdalikdan to'y qilsangiz, undaq o'tirga chiqa olmaysiz. O'zingizga nisbatan bu bir normalsizlik, Uyg'ur jamiyati men nim deydi degan psixikada yashaysiz. Shuning uchun uning bilan tishingizga tishlab o'y tutasiz, ammo dadingizni o'zingiz bilasiz. O Turkiyada bir ayol bunda debdiki, agar bek ashuylik o'chingni olamagan bir dushmaning bo'lsa, ash dushmanni qiziqtirib, ashni bir Türk milletiga yoki boshqa millatga bir to'y qilib qo'ysang, o'chingni ola olaysan debdikan.
Bu gap bir taraflama kaptu hamda buni millatlar o'tirisiga irqchilikqa apirvasak bo'lmaydi. Demak, mau o'xshash ko'z qarashga ega bo'lmagan oiladagi kelib chiqqan hodisa. Mushlarni misol qilib berdim. Angayndan yana bizning Uyg'ur erlarimizning undaq emas ekanligini silishtirish to'g'ri kelsa, bizning Uyg'ur erlarimizni Uyg'urning baqqalni, chet ellikning baqqalga, tijoratini tijoratchiga, savdogarni savdogarga, oliy maktab o'qigan oliy maktabga, xizmatchini xizmatchiga silishtiringlar dedim. Boshlang'ich saviyatgini boshlang'ichga, o'rta maktabgini o'rta maktab, oliy maktab saviyasi jamiyat tutgan o'rni o'xshash odam o'xshash silishtirib hukm qilinglar. Siz miyada o'qimagan yoki boshqa kasbda shug'ullanayotgan bir Uyg'ur bilan tanishib qilib, uning gap so'zi sizga yaramay, uni opirib o'zingiz tanishgan chet ellikdagi boshqa saviyadagi va boshqa kasbdagi bir odamga silishtirib, Uyg'urlarga hukm bersangiz bo'lmaydi. O'xshash kasb, o'xshash odamni o'xshash silishtirsangiz, yana Uyg'urlarningki saviyasining yuqori ekanligi, masalani hal qilish engining kuchli ekanligini, mas'uliyatchilik tuyg'usining yuksak ekanligini bilasiz. Bu chet elda biz hammamiz o'xshash bir yo'qotish, o'xshash bir ro'yi holatda yashayotgan turuqliq, yana Uyg'ur erlaridagi ash mas'uliyatni ko'ralaysiz. Onga iqtisod masalasi kelganda, bizning zamonimizdami, bizning ota-onamizning zamonidami, hech kim qarshi tarafdan uy bormikan, pul bormikan, yembrimiz bormikan degan narsani o'ylashmay yeshi udul kelsa, shundalar birla qarab bir-birsiga mayli tushsam to'y qiladi. Chunki uy kirgandan keyin butun narsani tang barpo qilamiz deydigan ong hammadan batdi. Bu dunyoda Alloh taologa mishqana insonni rizqsiz, uysiz, makonsiz yaratmagan. Uni oldingi shart qilib, ashni nikohning bexatarlik o'lchami qilsangiz, ammo u bexatarlik o'lcham emas. Haqiqiy bexatarlik o'lcham siz bilan o'xshash madaniyat ko'z qarashiga ega, uzun muddatlik siz bilan yashay oladigan bir xil tarixiy jarayonni o'xshash boshdan kechirgan inson. Deganlarni dedim. Endi bu ko'z qarashlarimning qanchalik to'g'ri ekanligini men bilmayman. Mening ko'z qarashlarim bu jamiyatda o'zim atrofdagi odamlarni kuzatish orqali ham tayyorabman shunday yaxshi bir o'ylanishga tegishli soda. Hammamiz qalbimizni silkib o'ylanadigan bir masalani o'tirib qo'yibdi. Buni cho'qim o'ylanish kerak. Buni atlab o'tib ketish bilan quloqni yupirib olish bilan voy ashta bo'lmam, bunda bo'lmam, men bilan nima ishi, nima korim deyish bilan hal bo'ladigan masala emas. Bu bugun bizning beshimiz kelsa, erta bolalarimizning beshiga keladigan, uyg'unlikka navrimizning beshiga keladigan, Alloh taolo ekan bizni pat fursatda vatanimiz qaytib ketib, hamma narsa o'zimizning holatimizda yashashni nasib qilsin. Lekin bizda A plan, B plan bo'lishi kerak. Agar mushtaq uzun mezgil chet elda turib qolsak, bu bizning avlodlarimizga taqiladigan masala. Shuning uchun buni hammamiz o'ylanishga tegishli masala. Bu ota-onalarning emas, jamiyatdagi har bir a'zoning, har bir Uyg'ur jamiyatini tashkil qiluvchi har bir inson mas'uliyatchanlik bilan, so'g'aqqonlik bilan, atroflik bilan o'ylanib muomala qiladigan masala.